Hozirda tuman gaz ta'minoti bo'limlari tomonidan hududlarda targ'ibot ishlariga katta e'tibor qaratilmoqda. Jarayonlarda aholiga tabiiy gazdan to'g'ri foydalanish bo'yicha tavsiyalar berilishi bilan bir qatorda jihozlar texnik ko'rikdan o'tkazilmoqda. Andijon tumanida 69607 dona uy ichi gaz jihozi xatlovdan o'tkazildi. Shulardan 36018-tasi 2 konforkali, 4410-tasi 3 konforkali va 5293-tasini 4 konforkali gaz plitasi tashkil etadi. Tuman gaz ta'minoti xodimlari jihozlarni faqat xatlovdan o'tkazibgina qolmay, zangori olovdan to'g'ri foydalanish bo'yicha ham tavsiyalar berib borishmoqda. Shuningdek, issiq kunlar boshlanganini inobatga olgan holda aholiga mo'rikonlarni tozalash zarurligini uqtirishmoqda. Bu esa xavfning oldini olishda muhim o'rin tutadi. Andijon tuman gaz ta'minoti bo'limi chilanganlari tomonidan shu kunga qadar 4000 ga yaqin jihoz texnik ko'rikdan o'tkazildi. Shuningdek, aholiga gazdan xavfsiz foydalanish va is gazdan ehtiyot bo'lish haqida targ'ibot ishlari ham olib borilmoqda. Fuqarolarimizga, iste'molchilarimizga shuni so'rab bo'lardiki, gazdan to'g'ri foydalanish, qarovsiz qoldirmaslik, uydan chiqayotganda gazni o'chirib, yosh bolalar bor bo'lsa ularni ogohlantirib to'g'ri foydalanishligini tavsiya qilib bo'lardim. Bundan tashqari ko'p qavatli uylarda yashovchi iste'molchilarimizga gazdan to'g'ri foydalanish, shlang, nasos, nostandart isitish moslamalaridan foydalanmaslik to'g'risida alohida ta'kidlab o'taman shu bo'yicha. Oltinko'l tumani gazchilari ham bu kabi tadbirlarda faol bo'lishmoqda. Chunki tumanda oz emas 32 mingdan ortiq gaz iste'molchisi bor. Shundan 12419-tasi tabiiy gaz iste'molchisi hisoblansa, 19 mingdan ziyod xonadon esa suyultirilgan gazdan foydalanadi. Oltinko'lda 30 mingdan ortiq gaz plitasi, 17,5 mingga yaqin isitish pechi, hammomlarga o'rnatilgan 553-ta titan xatlovdan o'tkazilib bo'lindi. Tuman gaz bo'limining hududlarga biriktirilgan mutaxassislari texnik ko'rik o'tkazish bilan birga maishiy gaz balonlari va gaz plitalari orasidagi oraliq masofani to'g'ri va xavfsiz tanlash yuzasidan tavsiyalar berib borishmoqda. Bunday targ'ibotlarni aholi gavjum joylari, bozorlar, bekatlardagi maxsus plakatlarda ham ko'rish mumkin.